yurtdoshlar, mana Moskva tomon yo'lga olamiz. Moskva Xudo xolisa keyingi safar konsertga kelamiz. Moskva daryosi shaharni aylanib chiroyli ibodatlar, baland baland ibodatlar. Yoqqan o'rmon, daraxtlar. Oqqayin, archalar, bana, o'rmonda. Suv, suv. Ya qo'shdas bilan Moskva daryosi. Sevishganlar qul kalit osib ketishadi niyat qilib. Bizda buni Urfadatda issiq sovuq deyiladi. Nima deysiz? Havo sovuq. Moskva reka mana. Tong yotibdi Moskvada. Mana biz Moskva City'damiz. Moskva City'damiz. Vaqtma. Chatda juda. Boshini yutib ko'prini zirmli. Vajoqa ke chatda. Shaka u. Yapıyor. So what?